Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu va nasta'inuhu va nastaghfiruh va na'udhu billahi min shururi anfusina va min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu va man yudlilhu fala hadiya lahu. Va nashhadu an la ilaha illalloh wahdahu la sharika lahu. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bismillahirrahmanirrahim. Qarz haqidagi darsimizning ikkinchi qismi. Odamlar bir-biri bilan muomala qilar ekan, xohlasin, xohlamasin biriga qarz beradi, biridan qarz oladi. Uy solaman deb qarz bo'lgan bo'ladi, unga yordam beriladi. Iqtisodiy o'sishlik uchun qarz olinadi. Xullas, qarz bor narsa. Qiyomatgacha bu yo'q bo'lib ketmaydi. Lekin shariat mana shu qarz ishini tartibga keltirishlikni xohlaydi, toki musulmonlar mana shu bilib bilmasdan noto'g'ri ishlarni qilib qarz ustida musibatga kirishmasin. Bir tomondan muhtoj odamga qarz berishlik savobli ish ekanligini shariat ta'kidlaydi va qo'lida bor odam undan biroq qarz so'rab kelsa, berishlikka targ'ib qiladi va mana shu ishi uchun katta ajr borligini aytadi. Ikkinchi tomondan qarzdor odamga uni mas'uliyatini, yelkasidagi javobgarligini eslatadi, ta'kidlaydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Ibn Moja rivoyati: "Ma min muslimin yuqridu musliman qardan marratayni illa kana kasadaqatiha marratan." Bir musulmon boshqa musulmonga ikki marta qarz bersa, bu bir marta sadaqa qilganga o'xshaydi. Qarzni berdingiz, pulingiz qaytib keladi yana o'zingizga. Lekin ana shu pulni sadaqa qilganday bo'lasiz. Bundan kelib chiqadiki, qarz berayotgan odamga shuncha ajr bor. Shuning uchun shariat bir odam muhtoj bo'lib kelgan paytda qo'lida bor odam qarz bergin, shunga yordam bergin, o'zingga yaxshi bo'ladi deb qarz berishga nima qiladi? Targ'ib qiladi. Sufyon as-Savriy aytadi, sadaqa berishimdan ko'ra birovga qarz berishim menga mahbubroq. Chunki sadaqa deydi, muhtoj bo'lmaganlarga ham berilishi mumkin, ammo qarzni faqat muhtoj odam oladi. To'g'ri-da, bir mahallaga olib borib bir ehsoningiz bor, tarqatyapsiz. Unmidi, shakarmidi, yog'midi? Unga muhtoj odam ham oladi uni, muhtoj bo'lmagan odam ham olaveradi. Ehson-da u. Ammo qarzni esa faqat muhtoj odam so'raydi. Shuning uchun birodarlar, qarz berishlik savobli ish. Odamlarga qarz berishlikka dinimiz targ'ib qiladi va qarz olgan odamning mas'uliyatini ham eslatadi. Qarz agar inson uzmasdan o'tib ketsa dunyodan, muammo bo'ladi unga. Qarz hatto shahidga ham muammo bo'ladi. Shahidni qarzdan boshqa hamma gunohlari kechiriladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Yughfaru lish-shahidi kullu zambin illa ad-dayn." Shahidning qarzdan boshqa hamma gunohlari kechiriladi. Imom Muslimdan. Aytdi-ku, Alloh taolo hamma gunohlarni kechiradi. Alloh taolo bilan bandaning o'rtasidagi gunohlarni. Banda bilan Allohning o'rtasida bo'lgan gunohlarni Alloh kechiradi. Karim zot, umid qilamiz. Lekin bandalarning haqqiga aralashmaydi. Hatto shahid bo'lgan bo'lsa ham. Ko'ryapsizmi? Hatto shahid odam ham ana shu maqomiga, martabasiga yetishlikdan qarzi sababli to'xtatib qo'yiladi. Qarz insonni yerda qiynaydi, qabrda qiynaydi, oxiratda asir qilib qo'yadi. Domla, qarzni yaxshi narsa emasligini hammamiz ham bilamiz-u, nima keragi bor buncha gapirib desa birov, biz aytamizki, biz bu darslarni yoshlarga ko'proq qaratdik. Hayotda issiq sovuqni ko'rgan, boshidan har xil kun o'tgan oqsoqollarni emas, yoshlarni. Chunki yoshlarimiz qarzga juda ham bee'tibor bo'lib ketgan. Bizni zamonamizda yoshlarni boshini shunday aylantirishyaptiki, qarzga qanday kirgani bilmay qolyapti. Ko'rpangga qarab oyog'ingni uzat degan maqol bo'lardi. Bu maqollar o'shim aktualli bo'lmay qo'ydi. U olgan qarzini beradigan daromad manbai yo'q. Bir gap bo'lar olaver deydi. Hamma olyapti-yu deydi. Tushunarliga, bu darslarimizdan biz yoshlarni qarzga bo'lgan munosabatini o'zgartirishni xohlayapmiz. Abu Qatoda roziyallohu anhudan Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalarning oldida turib, Alloh yo'lidagi jihod va Allohga iymon keltirishlik eng afzal amal ekanligini aytdilar. "Ya Rasululloh, aytingchi," dedi bir kishi. "Agar Alloh yo'lida o'ldirilsam, gunohlarim kechiriladimi?" Rasululloh, "Ha, agar Alloh yo'lida o'ldirilsang, sabrli, ajr umid qiluvchi, yuz o'girmay olg'a borgan holingda o'tsang, xatolaring kechiriladi." So'ng Nabiy sallallohu alayhi vasallam nima deding? Qanday aytding? Haligi odam yana takrorladi. "Ya Rasululloh, aytingchi, agar Allohning yo'lida o'ldirilsam, xatolarim kechiriladimi?" Rasululloh aytdilar, "Ha, sabrli, ajr umid qiluvchi, yuz o'girmay olg'a borgan holingda, faqat qarzdan tashqari. Albatta Jabroil menga shuni aytdi," dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Imom Muslim rivoyat. Mo'minning ruhi osilib turadi. Abu Hurayra roziyallohu anhudan payg'ambarimiz aytadilar: "Nafsul mu'mini muallaqatun bidaynihi hatta yuqda anhu." Rasululloh aytadilar, mo'minning ruhi o'lganidan keyin qarzi to'lanmagunicha osilib turadi, asir bo'lib turadi. Imom Ahmad, Termiziy, Hokim rivoyat. Muallaqatun bidaynihi, qarzi sababli osilib turadi. Nima degani? Imom Suyuti aytadi, ya'ni u boyagi ruh, mo'minning ruhi o'zini ulug' maqomidan to'sib qo'yiladi, deydi. Iroqiy aytadi, qarzi uzilgunicha uning ishi to'xtatib qo'yiladi. Ya'ni hukm qilinmagan, najot topdimi bu ruh yoki halok bo'ldimi ma'lum emas. Imom Shavkoniy aytadi, bu holat mana shunday bir osilib turishi, hukm qilinmasdan qolishi mayyitni o'ziga bog'liq bo'ladi. Ya'ni mana shu mayyit dunyoda qarzini to'lab qo'yishlikka qodir bo'lib turib, to'lamagan bo'lsa shu holatga tushadi. Endi bu holat ana shu mayyitning varislarini mana shu mayyitni qarzini tezroq uzishlikka targ'ib qiladi. Ammo kimdir qarz bo'lib o'tgan bo'lsa, qo'lida dunyosi bo'lmagan bo'lsa, ammo qalbida shu qarzni uzaman degan niyati bor bo'lgan bo'lsa, Alloh uni qarzini ado qilib qo'yadi. Keyingi hadis ana shu qarz olayotgan odamni niyati qanchalar muhim ekanligini siz bilan bizga bayon qiladi. Man akhadha amwalan nasi yuridu adaaha addallohu anhu. Rasululloh aytadilar, kim odamlarning molini olsa, qaytarish niyati bilan Alloh unga yordam berib, uni qarzini ado qiladi. Va man akhadhaha yuridu itlafaha atlafahu Alloh. Endi kim odamlarning molini olsa, nobud qilishlik niyatida, qaytarmaslik niyatida Alloh uni talofatga uchratadi, uni nobud qiladi. Ma'qulmi? O'zi asli qarz olishdan ehtiyot bo'lish kerak. Imom Tabaroniy Abu Umomadan marfu holatda rivoyat qildi. Man dana bidaynin fi nafsihi fawafahu wa mata tajawazallohu anhu va arda gharimahum bima sha. Kim qarz olib, uni qaytarish niyatida bo'lsa va qarzini ado qila olmasdan vafot etsa, Alloh uni avf qiladi va haqdorlarni o'zi bilgan narsa bilan rozi qilib qo'yadi. Olayotganda uzaman degan niyatda oldi, harakat qilib yurib o'lib qoldi. Alloh taolo haqdorlarni o'zi rozi qilib qo'yadi deyapti. Davomini o'qiymiz. Endi kim qarz olib qaytarish niyatida bo'lmasa va shu holda vafot etsa, qiyomat kuni Alloh haqdorga uni haqqini undirib beradi. Tushunyapsizmi? Inson qarzi bilan o'ladigan bo'lsa, mana shu inson mana shu ruh yetish kerak bo'lgan maqomdan, manzilatdan to'silib turadi. Qarz insonni dunyoda sharafini, erkinligini, hattoki iymonini xavf ostiga qo'yadi. Bu degani qarzdor odam qarzini uzmasdan o'lgan bo'lsa, Allohning huzurida bu odam ozod inson deyilmaydi. Ha, birodarlar, iymonli kishi ham, hatto shahid odamda ham qarzi bor bo'lishi mumkin. Agar shu holatda o'tadigan bo'lsa, ular ham jannatga kirishidan to'xtatib turiladi. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning oldiga bir mayitni olib kelishsa, kafanlab janoza o'qishlik uchun qarzi bormi deb so'rardilar. Qarzi bor desa, o'qimasdilar. Jobir roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Bir kishi vafot etdi. Biz uni yuvib, xushbo'ylab kafanladik. Keyin payg'ambar alayhissalomning oldiga janoza o'qish uchun olib keldik. U zot bir necha qadam bosdilar, so'ng uni qarzi bormi deb so'radilar. Biz 2 dinor qarzi bor, ya Rasululloh dedik. U zot orqaga qaytdilar. Ya'ni o'qimadilar. Shunda Abu Qatoda 2 dinor meni zimmamda, ya Rasululloh dedi. Shundan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qarz beruvchining haqqi vafot etgandan soqit bo'ldimi dedilar. Abu Qatoda ha dedi. Shundan keyin payg'ambar alayhissalom janozani o'qidilar. Rasululloh qarzi bor odamni janozasini o'qimas ekan. Buxoriy va Muslimda keltiriladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qarzdor holda o'lgan odam olib kelinsa, aytardilarki, bu mayitda qarzini to'lashga biror narsasi bormi? Qarzni to'lagani biror narsa qoldirganmi? Agar bor deyilsa janoza o'qidilar, yo'q deyilsa o'zinglar o'qib qo'yinglar deb janoza o'qimasdilar. Tushunyapsizlarmi ukalar? Qaysi darajada? iPhone 7 chiqdi, oldinglarmi? Ha? Qarz bo'lsa ham olinglar, orqada qolasizlarmi? Bir marta yashasanglar axir dunyoda. Qatilarkan boshqalardan. Nimaga ular tutadi-yu siz tutmaysiz? iPhone 17 ni olgan bo'lsa, u boy 55-60 ga kirdi. 40 yildan beri biznes bilan shug'ullanyapti. Unga yarashaveradi, uni puli bor. Senga bola bormi? U o'sha maqomga, o'sha boylikka necha yilda yetdi? 30 yil, 40 yil biznes bilan shug'ullanib yana yetdi. Senga kim qo'yibdi? Sen hali bo'lsang. Kim qo'yibdi senga? Deydigan otasi, akasi yo'q. Deydigan jo'rasi, oshnasi yo'q. Balo bormi senga? Qarz bo'lmaslikning eng oson yo'li nima? Kunidan rozi bo'lishlik. Boshingda toming bormi? Bor. Issiq ko'rpang bormi? Bor. Yegan ovqating bormi? Bor. Bemalol yuribsanmi? Tushun, sen eng baxtli odamsan. Payg'ambarimiz aytganlaridek, man bata minkum aminan fi sirbihi. Kim o'zini to'shagida xotirjam tong ottirsa, demak uyi bor, to'shagi bor. Muafa fi badanihi. Tanasi ofiyatda bo'lsa, uxlayapti, turyapti, yeyapti, ichyapti, kirib chiqyapti. Va indahu quta yawmihi. O'sha kunga yetadigan taomi bo'lsa, eng baxtli odam shu deb payg'ambarimiz beryaptilar baxt formulasini. Sen kimlarning formulasiga erishyapsan? Qarzdorlikdan omon bo'lishning yo'li hammamiz bilgan qanoat va sabr. Inson unga berilgan rizqqa rozi bo'lishi, nafsini tiyishi. Va tushuninglar, bu nafs hech qachon to'ymaydi. Rasululloh aytganlaridek, agar inson bolasiga bir vodiy oltin berilsa, ikkinchi vodiy oltinni orzu qiladi. Insonning ko'zini tuproq to'ldiradi. Birodarlar, inson to'ymaydi. O'shuning uchun biz o'zimiz ota sifatida, ona sifatida farzandlarimizni qanoatga, sabrga, rozilikka o'rgatishimiz kerak. Nimaga qarzga kirib ketdi bolamiz? O'sha ta'lim tarbiyani bermadik, qalbini biz to'ldirib qo'ymadik bu yerga rozilik bilan. Qarz, avvalgi darslarimizda aytdik, zarurat qarzi bor va zarurat bo'lmagan qarz bor. Zarurat qarzi, kamoliyat qarzi. Zaruratsiz qarz bo'lishlik bu hirsning natijasi. Qaytaraman, zaruratsiz qarzdor bo'lish bu hirsning natijasi. Ulamolar aytishadi, bandadan sodir bo'ladigan hamma gunohlarning asli 3 ta gunoh. 3 ta gunoh bor, hamma gunohlar shu 3 ta gunohdan suv ichadi. Agar mana shu 3 ta gunohni inson qalbida tiyib olsa, nafsida tiyib olsa, qolgan gunohlardan qutulishi juda ham oson bo'ladi. Ana shu 3 ta gunohning birinchisi kibr, ikkinchisi hirs, uchinchisi